Madaniyat va san'at. Bu ikki tushuncha bir-biri bilan chambarchas bog'liq. San'atdan madaniyat yuksalsa, madaniyatdan san'at kuch oladi, quvvatga to'ladi. Buni teran anglagan xalqimiz bu ikki chashmadan doimo bahramand bo'lishga intiladi. So'nggi yillar mamlakatimiz madaniy hayoti va o'zbek san'atida tarixiy voqealar, yangiliklar ko'p bo'ldi. Soha xodimlarining mashaqqatli mehnatini har tomonlama rag'batlantirish, ularning jamiyat hayotidagi o'rni va nufuzini oshirish borasida ham katta ishlar qilinmoqda. Ayniqsa, mamlakatimizda 15-aprel sanasi madaniyat va san'at xodimlari kuni etib belgilangani bu yo'ldagi yangi qadam bo'ldi. Sana munosabat bilan bo'lib o'tgan tadbirlarga e'tiboringizni qaratamiz. San'at u eng avvalo hissiyotlarimiz bilan bog'liq. Madaniyat esa ma'naviyatdan darak. Inson qalbiga olijanob fazilatlar, ezguliklarni singdirib, jamiyatni birlashtirish, taraqqiy ettirish, vatanni dunyoga tanitishda madaniyat, san'atning o'rni beqiyosdir. San'atni sevgan inson buyuk ishlarga qodir. 15-aprel dunyoning ko'plab davlatlarida xalqaro madaniyat kuni sifatida nishonlanadi. Mana endi O'zbekistonda ham ushbu sana madaniyat va san'at xodimlari kuni etib belgilandi. Shu o'rinda so'nggi yillarda soha rivojiga qaratilgan qator qonun, farmon, qarorlar qabul qilinib, keng ko'lamli ishlar amalga oshirilayotganini ta'kidlash lozim. Umuman olganda, sohada yangi uyg'onish davri boshlandi. Keyingi 5 yillikda san'at va madaniyat sohasida misli ko'rilmagan islohotlar amalga oshirildi. Shaxsan prezidentimizni san'at va madaniyatga bo'lgan mehrlari, e'tiborlari ushbu sohani qayta oyoqqa turg'izdi deb ayta olaman. Eng avvalo maqom san'atini tiklanishi, baxshichilik san'atini rivojlantirish va madaniyat va san'at sohasida ta'lim sohasini rivojlantirish, qaytadan isloq qilish. Shu bilan birga mana bahor ansamblini qayta tashkil etilishi va sohadagi keng ko'lamli islohotlar, ya'ni qariyb 50 yil mobaynida e'tibor berilmagan moddiy texnik bazani mustahkamlash bu madaniyat va san'at sohasini oyoqqa turg'izdi. Va shuni alohida ta'kidlashim lozimki, madaniyat va san'at sohasi vakillarini moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlash borasida ham tizimli islohotlar amalga oshirildi. Shu jumladan soha vakillarining oyliklari oshirildi. Mana shuni o'zi ham bir necha yillardan beri yechimini kutib yotgan masala edi. Ya'ni so'nib borayotgan umidlar qayta uyg'ondi, qayta shakllandi. 15-aprel madaniyat va san'at xodimlari kuni deb belgilanganligi prezidentimizni yana bir mana shu soha vakillariga bo'lgan juda katta e'tiborlari bo'ldi. Buni ijodkor sifatida ayta olamanki, chunki biz yillar mobaynida ijodkorlar mana shu kunni kutardik. Biz buni orziqib kutardik. Butun respublikadagi ijodkorlarni mana shu armonlari, orzulari ushaldi. 15-aprel bugun respublikamizda nafaqat san'at va madaniyat xodimlari kuni, balki san'atsevar xalqimiz uchun ham bugun bayramga aylanib ketdi. Bugun butun respublikamizda barcha hududlarida, chekka-chekka hududlarida sayillar tashkil qilindi, konsertlar tashkil qilindi, tomoshalar tashkil qilindi. Juda katta nishonlandi. Buni xalqimiz xalq bayrami sifatida qabul qildi. Va shu bilan birga muhtaram prezidentimizni bugungi ushbu soha vakillariga tabriklari yana bizga kuch g'ayrat bag'ishladi. Barcha ijodkorlarni bugun ko'zlarida quvonch, barcha san'at vakillari bugun quvonch yoshlari bilan bu kunni qarshi olishdi. Shuning uchun ham prezidentimizni bizga yo'llagan tabriklarida yana bir karra san'at sohasi vakillari, madaniyat sohasi vakillarini yana bir karra bu sohaga, bu ijodga shijoatini uyg'otdi. Yana bir karra ilhom bag'ishladi deb ayta olaman. Ijodkorlar, san'atkorlar doimiy ijodda, xalq xizmatida bo'lib bu qadar qadr topmagan. Bugun shunday zamonda yashayapmizki, haqiqiy mehnat qilayotgan odam, xalq uchun, vatan uchun xizmat qilayotgan odam tom ma'noda qadr topyapti. Shu ma'noda ayta olamanki, bugun O'zbekistondagi barcha san'at va madaniyat vakillari ham qadr topdi. Va buning uchun barcha mana shu oxirgi yillarda bo'layotgan mislsiz islohotlar uchun va bugungi bayram uchun barcha ijodkorlar, san'atkorlar, madaniyat xodimlari nomidan va shaxsan o'zimning nomimdan
muhtaram prezidentimizga chuqur minnatdorchilik izhor etaman va boshimiz yerga tekkuncha barcha ijodkorlar ta'zimdamiz. Madaniyat sohasiga bo'lgan yuksak e'tibor namunasi, madaniyat va san'at fidokori ko'krak nishoni bugun sohada mehnat qilayotgan 250 nafarga yaqin xodimlarga topshirildi. Joylardagi tantanali taqdirlash marosimlarida ta'kidlanganidek, bunday e'tirof yo'nalishda faoliyat olib borayotgan har bir xodimning qaddini ko'tarib, ularga kuch, ma'naviy ozuqa beradi. Avvalambor prezidentimizga katta rahmat chunki bu katta e'tibor, san'atga e'tibor. Birinchidan bu tarixiy voqea. Raqs san'atiga beriladigan, umuman san'atga beriladigan e'tibor juda ham kuchli. O'shaning uchun mana shu aynan shu quvontiradi chunki biz ham mana faqat o'tirmasdan bizni ustozlarimizni, maktablarini, raqslarini mana aynan shu yoshlarga taqdim etib, ularni o'rgatib mana shularni ustozlarimiz ishini davom ettirishimiz albatta bu juda ham katta baxt va biz uchun katta faxr desam bo'ladi. Albatta insonni ko'nglini ko'taradigan, qanot bag'ishlaydigan, g'ayratiga g'ayrat qo'shadigan bu e'tirof davlatimiz mana madaniyat vazirligi tomonidan bizni kamtarona mehnatlarimizga e'tirof berildi. Mana shunday birinchilardan bo'lib ta'sis etilgan ko'krak nishoniga munosib topilganimizda juda ham xursand bo'ldim. Xalqlar do'stligi saroyi mehmonlarni milliy zamonaviy turli millatga xos liboslardagi ko'rgazmali chiqishlar bilan qarshi oldi. Soha vakillari uchun davlatimiz rahbarining tabrigi o'qib eshitildi. Unda ta'kidlanganidek, bugungi kunda yangi O'zbekiston qiyofasini shakllantirish, o'z oldimizga qo'ygan buyuk maqsad 3-chi Renessans poydevorini yaratishdi. Siz, hurmatli ijodkor ziyolilarimiz hal qiluvchi kuch sifatida maydonga chiqayotganingizni el-yurtimiz yaxshi biladi va yuksak qadrlaydi. Prezidentimizni tabriklari bo'ldi. Söz ojiz. Nima uchun deng? Qarang, qisqa paytda men maqom markazi, maqom instituti, undan keyin mana hozir Botir Zakirov nomidagi estrada institutining ochilishi va shu bilan birgalikda mana hozir bo'layotgan dastonchilik katta festivallari, lazgi festivallari aytiladiki, ma'naviy dunyo bor joyda rivojlanish bo'ladi. Adabiyotda, fanda, san'atda ma'naviyat bor joyda boshqa hamma sohalar ma'naviyat bor joyda insonlarning o'rtasida tinchlik bo'ladi. Ma'naviyatli insonlarning ichida bor joyda har doim mehr, muhabbat, sadoqat bo'ladi. Pianinachilarimiz boramiz, skripkachilarimiz yoki o'zimizni vokal san'ati bo'ladi. Hammasi laureat bo'lyapti, bilasizmi? Bu o'zidan o'zi bo'layotgan yo'q. Bizni butun xalqimiz hammasi talant, lekin ularni olib chiqish uchun prezidentimizning shu darajada qilayotgan harakatlari orqali bo'lyapti. Chunki shunchalik e'tibor bo'lyapti. Muhtaram prezidentimiz tabrik jo'natdilar bugun. Bayramga biz xursandmiz, yuragimizdagi armonlarimizga yetdik va bu davom etadi albatta. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev baxshichilikka ahamiyat berdi. Hozir baxshi tepada, finalda. Nimaga? Muhtaram prezidentimiz bunga qaror chiqardi. Baxshining kimligini ko'rsatib qo'ydi. Necha ming yil asr nariyog'idagi oqdi, dardni o'zbekni oxini, dardini olib kelib qo'ydi bu yoqqa. Undagi maqomga ahamiyat berildi. Maqomda men o'zim 74-yinchi yildan beri ishlayman. Tadbirga borsak, bir kun qolgan Abduqoshim aka maqomga javob, maqom chiqmaydi derdi. 2017 yil prezidentimiz maqomga qaror chiqardi. Hamma sohada, endi opera, baletdan tortib bu hamma xoreografiya, bahor ansambli. Yana bahor mana. Yana bahor bo'lyapti. Qarang, san'at, madaniyatga bo'lgan hurmatni qarang. Bu bayram yurtimizda birinchi marta nishonlanishi. Bu albatta quvonchli kunda juda ham. Endi qarang. Mana shunday yaxshi kunlarni bizga taqdim etgan muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevga o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz. Chunki biz ayniqsa biz yosh katta san'atkorlarga ko'kragiga shamol tegib, qarang. Qaytadan sahnalarga chiqdik. Katta konsertlarda biz quvonch bilan, kuch-quvvat bilan mehnat qilib yuribmiz. Bu hammasi yurtimizda tinchligidan, yurtimizda osoyishtaligidan, osmonimiz musaffoligidan bo'layotgan o'zgarishlardan. Bugungi kunda milliy san'atimizning noyob turlari tiklanib, yangi madaniyat san'at muassasalari faoliyati yo'lga qo'yildi. Ma'lumot o'rnida bugungi kunda yurtimizda 100 ta muzey, 50 ta teatr, 91 ta kinoteatrlar, 72 ta konsert tashkiloti va 192 ta madaniyat istirohat bog'lari, madaniyat markazlarida xodimlar fidokorona xizmat qilayotganini aytish mumkin. Har bir millatni yuzi bu bittasi sport bo'lsa, ikkinchisi albatta bu san'at.
sanatsız hayat vahşidir degen bir uluğ bir olim insan aytgan bu sözünü de. Şunun için yurtboshimiz bunu juda ham yaxshi bilgan holatda bekorga mana shu 15 aprelni madaniyat kuni deb e'lon qilmadilar. Çünkü bu madaniyat qanchalik rivojlansa, millat shunchalik rivojlanadi. A bizning san'atimiz, bizning madaniyatimiz, men o'ylaymanki, boshqa joyda biz topa olmaymiz bunday madaniyatni, bunday san'atni. O'zgacha ko'rinishimiz, o'zgacha hamma narsamiz o'zgacha. Shuning uchun ham yurtboshimizni birinchi eng asosiy urg'u bergan narsalari mana shu madaniyat va madaniyat, yana bir marta madaniyat. Shu orqali insonlarni ko'ngliga kirib borish ma'naviyatiga xizmat qilish shu orqali. Odatda madaniyat xodimlari bayramda ham xizmat qilishadi. Chunki sohamiz shunaqa. Biz mamlakatni, xalqini, uni ma'naviyatini, estetik didini oshirishga, uni eng yaxshi kunlarga xizmat qilishga odatlanganmiz. Shuning uchun biz ilm xodimlari ham mana shu madaniyat san'atni o'rganayotgan ilm xodimlari uchun ham bugun o'ziga xos bayram. Zero mamlakatimizda katta o'zgarishlar bo'lyapti. O'zgarishlarning bari san'at va madaniyatga ham daxl. Çünkü aynen sanat ve madaniyat xodimlari mana shu o'zgarishlarni xalqqa yetkazishda o'ziga xos bir manavi vazifani ham bajaramiz. Şu bugungi kunda o'tkazilayotgan turli xil tadbirlar, bulardan ko'zlangan maqsad albatta yaxshilikka yo'naltirilgan va mana shu sohada xizmat qilayotgan xodimlar bugun e'tirof etilayotgani bu ko'ngillarga huzur bag'ishlaydi. Zero sanat ve madaniyat ma'naviyatimizning eng yorqin sahifalari yaratuvchi bu insonlar va o'ylashimcha mana shu soha xodimlarining e'tirofi bu jamiyatdagi o'zgarishlardan darak va bu sohadagi o'zgarishlar o'z-o'zidan mamlakatimiz xalq hayotida bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rsatadi. Tafakkur yolqinlari, iste'dod uchqunlari, ijod va izlanish samaralari yoshlik shijoati bilan uyg'unlashgan holda katta kuchni hosil qiladi. Imkoniyat va rag'bat esa uni harakatga keltiradi. Davlatimiz rahbarining farmoni bilan iqtidor, iste'dod borasida benazir bo'lgan yoshlarimiz Nihol davlat mukofoti bilan taqdirlanishdi. E'tiborlisi ularning soni bu yil 30 nafarga yetdi. Bugun yurtimizda san'at va madaniyat xodimlarini chinakam bayram bo'lyapti. Prezidentimizning shaxsan e'tiborlari yüksak bir e'tiroflari hammamizni xursand qildi. Kamiga ustiga ustak mana shunday yüksak mukofot, Nihol mukofoti bilan taqdirlandik va ularni tabriklar bizlarga o'qib eshitirilganida nutlarda aytib o'tganlaridek har bir san'atkor 3-chi renessans poydevorini qo'yishda bizga asosiy tayanch bo'ladi deb ta'kidlab o'tib ketganlari bu biz uchun ajoyib bir motivatsiya o'rnida bo'ldi. Kelajakdagi yutuqlarimizda albatta bu o'z samarasini beradi. Ushbu mukofot bizni rag'batlantirib va zimmamizga yanada katta mas'uliyat yukladi. Chunki davlatimiz tomonidan bizga juda yuksak ishonch bildirilgan va biz shu albatta shu ishonchni o'zimizni ijodiy salohiyatimiz bilan, o'zimizni katta yutuqlarimiz bilan oqlashga harakat qilamiz. Mana Nihol mukofotini qo'lga kiritdik. Mana shu yoshlarga bizga shunchalik sharoit yaratib berdi. Biz Xudo xolasa bundan oqilona foydalangan holda men o'zim xorazmlikman. Xorazm san'atini butun dunyoga kiritaman Xudo xolasa. O'zim qo'limdan kelgancha hissamni qo'shaman. Lazgi UNESCO'ga kiritildi. Bu ham bitta faxr biz uchun. Bugungi kun soha xodimlari uchun tom ma'noda munosib e'tirof. Faxriy yorliq, diplom, tashakkurnomalar ham egalariga yetkazildi. Mashaqqatli mehnatini har tomonlama rag'batlantirish, ularning jamiyat hayotidagi o'rnini oshirishdan maqsad milliy madaniyatimiz hamda san'atimizni el yurtimizning qalbi va yuragini ifoda etadigan xalqaro mezonlarga javob beradigan sohaga aylantirish. Shunday qilib, 15 aprel sanasi san'at ahlining iqtidoriga mos tarzda katta konsert dasturi bilan yuqori notalarda yakunlandi. Sir